Bu material ko'pchilikka yoqadi, faqat rang emas, результат i ham boshqacha. Bu Taxoni обшивка si qilingan, chetlari uni mehr berilgan. Ba'zilar bu qimmatli qiladi. Hamma varianti ham bor. Результат beradi bu ham. Va ba'zida shunaqa ustalarimiz ko'payib qolibdiki, mana shunaqa materialni olib tashlab, bu вес beradi, og'irlashib ketadi, shu шов lar osilib ketadi deb обычный ватина qilib berishyapti, ya'ni qilib berishibdi bitta joyda. Usta ustani chopadigan paytlar ancha oldin kelgan u, lekin qilolmabdi ishni. O'zimiz yaxshilab qilib beramiz, material zo'r, lekin ko'ngildagidek qilishmabdi degan gap yetadi.